Sog'lik, omonlik tilaymiz. Yashasin Karimov oliylari. Oq mahkama. Karimovni maqtanish. Qo'y uni o'g'li tushunadi. Men buni qarab ol. Mana o'rtada qo'shilib ketmasin. Yo'q, u Toshkentda ko'rsataveradi. Yo'q, bu qo'shilmaydi. O bilinmaydi. Oraqga kelib ekan. O'yna deydi. Yashasin Karimov degan joyga. Konyak ichyapti deydi, konyak, konyak. Konyak deydi. To'ylar bo'laveradi. Ustiga olyapsanmi? O'zim toqqa. Yashasin. Qop yarim. Ablaka ong, mana to'yda olish kerak tag'in. To'ylar katta-katta. Yashasin 5 yoshli Abdullaga Mana qazil akalar qo'shilib ana shu to'y qilayotgan yigitlar ham mana qadr boasi bu kishilarga o'xshagan bir 85 90 ga borsin, ha? Ha, yashasin. 90 salga 100 ga Ha, 100 ga. Yoshida nima bo'lsa ham. O'zbekning topgani to'yga buyursin. Men ham borib o'tiribman 80 ga. Ulam 80. Ha. Gapirib, ana Rozi bo'l. Gapni olaman. Ha, to'ylar yaxshi o'tsin. Ey, mana nasharlardan bir kasa nasharkim uyda shu ekan de. Uyda shu ekan, darrov bersin de. Xizmat qiladigan davlatimizga foyda keltiradigan. Ha, yasha. Avval bayram emas-da. Bayramimiz bozor kuni. Bu bayram bo'libdi. Bayram bo'lgan jo'q. Oktyabrning birinchi haftasi edi ilgari. Endi birinchi oktyabr. Birinchi yakshanba kuni edi. Ha. Bugun ma'lumot Birinchi oktyabrda bayramda bultur farmon qabul qildi. Ha. Bultur bo'lmadi, lekin bu yilda Men ertasi bolalarga nima maktabga tayyorlanmayapti desam, bugun dedi ma'lumot bayrami dedi. O'zi bayram qoldi. Kecha bayram. Ma'lumot to'yi. Ashma cho'mish ishlab turadi. Zo'r ekan bu yerda 5 minutga de sho'rva. Ha. Boshqa yerda bo'lsa qozon boshlaygan. Katta suyakdan olmang kamri. Bu ne kishi qo'li shunga qolmang. Men bunday qilib turib. Men katta-katta qo'ydi. Qo'lda. Bizlar mana ular zo'r tushadi. Shunaqalarda bo'lib. Daraxtda yo'q. Soyaman. Kun deb o'tirmaysiz. Soyasini soyasi ishlab o'tiribdi hozir bizlar. Ha? Ha, nozvoylar. Ha. Shuni soyasi ishlayapti. Keyin ana qaraylik. Ana qara, mana qara. Nasıl oylardan Farmon, buni tushirgan. Qarayapti. Ana Gapirib turingizlar-da. Gapirib turingizlar. Yarim gapiring. Rahmat, yigitlarim. Katta yigit bo'lsin, ota-onasiga, katta otalariga yaxshi xizmat qilsin, yerga izzat hurmatda bo'lsin. Yaşlılar olaversin. Ha. Toshpo'lat aka, biz mana shu to'yga bir yaxshi ovmin qiling. Videoga olyapti. To'y to'y bo'lsin. Alloh rahmat olun. Salomat bo'ling.